Sizda gijja muammosi bormi? Juda ham oriqlab ketyapsizmi? Gijjalaringizni tezda to'kib semirmoqchimisiz? Boshingiz yaltirab quyoshda charaqlayaptimi? Erkaklarning belgisi soqol chiqishi muammo bo'layaptimi? Soch va soqol chiqarmoqchimisiz? Bizga qo'ng'iroq qiling. Agar biz aytgan vaqt ichida mahsulotlarimizni samarasini ko'rmasangiz, pulingizni qaytarib beramiz. To'liq ma'lumot uchun sofsavdo.ru saytiga kirib ko'ring va bizga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beramiz. Hammaga assalomu alaykum. Men Sanjay. Hozirgina mana Turkiston saroyidan O'zbek konsert direktori Odil akani oldidan chiqib kelyapman. Tak. Hamma uchun yaxshi yangilik. Men bugundan boshlab litsenziya olaman. Itak, men juda ham xursandman. Yuragimga mana baxtim sig'mayapti. Shu uchun sizlar bilan bu yangilikni bo'lishmoqchi edim. Hozirgina O'zbek konsert direktori Odil aka bilan gaplashdim. Juda ham samimiy inson ekan. Biz davno ko'rishimiz kerak edi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra Odil aka komandirovkada bo'lgan ekanlar. В общем, O'zbekistonda bo'lmaganlar uchun men bilan ko'risha olmay, men bilan gaplasha olmay ekan ekanlar. Lekin juda ham zo'r, juda ham samimiy inson. Odil aka, gap yo'q, hurmatim sizga cheksiz, bundan ham baland bo'ladi. Xudo xolasa, Odil aka bilan gaplashib, hamma narsani tushunib, kelishib oldik. Soqol masalasida ham gaplashdik. Hamma premyerlarni ketirib berdilar. I men tushundim. Odil akani ham gaplari to'g'ri. Shuning uchun men bugun soqolimni hammasini olib tashlamasam ham, kamaytirib, chiroyli qilib, bundan ham chiroyliroq qilib, xalq xizmatida bo'lishga tayyormiz. Chunki biz bir-birimizga poddashka qilmasak, biz bir-birimizni hurmat qilmasak, menimcha ijod qilish juda ham qiyin bo'ladi. И ikkinchisi, сразу men prezidentimiz Shavkat Miromonovichga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, chunki mana bir kun ham o'tmadi, hamma narsa hal bo'lib, juda ham chiroyli bo'lib ketdi. Vatanim O'zbekiston bundan ham gullab yashnashi kerak. Biz xalq, biz o'zbek fuqarolari harakat qilishimiz kerak, chunki bizning vatanimiz dunyo miqyosida doim birinchi bo'lib O'zbekiston bayrog'i Amerikada, Yevropada, hamma yerda xilbirab birinchi o'rinda turish kerak. Biz harakat qilamiz. Odil aka, sizga kattakon rahmat. Hamma siz bilan gaplashib olgan narsalarni sizga qo'shilaman, xudo xolasa birgalikda o'sha qilib qo'ygan planlarimizni hammasini qilamiz. Tak, yosh ijodkor reperlar uchun O'zbek konsert skoro для вас приготовил сюрприз. Так что в Узбекистане будет рэп, друзья. Я поздравляю всех молодых любителей этого направления. Скоро мы с вами будем творить новую музыку, и у нас будет новый лейбл, и Узбек концерт нам уже не будет никогда противоречить. Поэтому я считаю, что Одил аке очень крутой, очень мировой человек. И я считаю, что все недоразумения, которые были до этой встречи, потому что я с Одил аке до этого не виделся, поэтому, как говорится, человек человека может понять только при встрече. Вот, бугун учрашиб, хамма нарсани чётки гаплашиб олдик. Ман жуда ҳам хурсандман, чунки baribir ham ko'z-ko'zga tushmaguncha odamlar bir-birini ishini hal qila olmas ekan. Men juda ham xursandman. Bugundan boshlab menda litsenziya bor. Tak, mani muxlislarim, men sizlarni tabriklayman. Biz birgalikda bu narsaga erishdik. Tak, yana nima yangilik? Tez kunda reperlar uchun konferensiya qilamiz. И O'zbek konsert boshligida bu konferensiya bo'lib o'tadi, xudo xolasa. И biz mana O'zbekistonda rep yo'nalishini ham boshqa o'rvinga olib chiqamiz. Hammaga kattakon rahmat. Odil aka, yana bir bor огромное спасибо. Я вас понял. Men sizni tushundim. Hamma gaplaringizga qo'shilaman. Soqolni iloji boricha kamaytiraman, iloji boricha. И O'zbekiston kelajagi porloq vatan. Hey! Sizda gijja muammosi bormi? Juda ham oriqlab ketyapsizmi? Gijjalaringizni tezda to'kib semirmoqchimisiz? Boshingiz yaltirab quyoshda charaqlayaptimi? Erkaklarning belgisi soqol chiqishi muammo bo'layaptimi? Soch va soqol chiqarmoqchimisiz? Bizga qo'ng'iroq qiling. Agar biz aytgan vaqt ichida mahsulotlarimizni samarasini ko'rmasangiz, pulingizni qaytarib beramiz. To'liq ma'lumot uchun sofsavdo.ru saytiga kirib ko'ring va bizga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beramiz.